Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Mace rahmetullah'ın sünnelerini şerhede devam ediyoruz. Bugün 22 Mart 2021 yıl. Kurbanlık kitabını başladık. Şundan 7. bab. Babu ma tujzi'u minel adahi. Kendi kurbanlıklar caizliği hakkında. 3138. hadis. Ukbatümde Amirul Cuhani radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiye bir kuy verdiler. Onu ashablarına kuylar verdiler diyebdi kendilerine. Yani kuylar verdiler de onu ashablarına kurbanlık taksimleştiydi buyurdular. Şu kuylardan bir atudu kaldı. Atud diyene kiçkine balaçası diyene, içkine balası. Şimdi tuğulup uzu utu işe kadar bu koygen kuydu ya ki içkine balasını atud deyildi. Xullas kichkinagina bir bolachasi qoldi deganida qolganini tarqatdilar ya'ni. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdilar, "Ya Rasululloh, bu kichkinaginasi qoldi, ya'ni o'tadimi shu deganlarda? Qolgan kattalarini hammasini tarqatdim qo'ylarda qurbonlikka." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Dohi bihi anta, buni seni o'zing qurbonlik qil" deganlar. Demak, shundan chiqadiki, aslida bir yoshga kirmagan qo'ydi qurbonlikka o'tmaydi. Mana shu atud deyilnatdi o'shani hali yoshgina qo'ycha, ichkini bolasi yoki. Bu mana shu kishiga xos ruxsat berilgan. Sen shunchunam deyaptilar mana dohibihi anta sen o'zingina uni qurbonlik qil deganlar. Bu kishiga endi boshqasi qolmagani uchun. Xullas qo'y qurbonlik qilishlik uchun bir yoshdan o'tgan bo'lishi kerak, ya'ni bu yosh bolasini qurbonlik qilish yuqoridagi sahobiyga xos. 3139 hadis. Ummu Bilal binti Hilol aytadilar. Otasidan Hiloldan radhiyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Yajuzul jaza'u min ad-dani udhiyatan. Qo'ylarda jaza'asi qurbonlikka joiz bo'ladi. Jaza'a nima dedik? Ana shu birga to'lgani. Bir yoshga kirgan, ikkiga o'tgan, ya'ni 3140 hadis. Asim ibn Kulayb otasidan. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashoblaridan bir kishi bilan birga edik. Mujashi degan kishi edilar, sahobi ya'ni Banu Sulaym qabilasidan. Shunda qo'ylar topilmay ketdi qurbonlikka. U kishi bir nido qiluvchini nido qilishligini buyurdilar shunda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini yetkazib qo'ydilar odamlarga. Rasululloh aytadilar, innal jaza'a yufi mimma tufi minhu saniyatu. Jaza saniya o'tagan narsani o'taydi. Saniya nima edi endi? Saniya ikkiga kirgan. Ya'ni ikkiga kirgan qo'ydi o'rniga yoki o'sha molni o'rniga, bu endi molga ishlatilyapti. Birga kirgan mol ham o'tadi. Qo'y yo'q bo'lsa agar deb e'lon berdilar. Bu har xil ishlatilinadi o'zi, masalan, jaza degan kalima tuyaga boshqacha ishlatilinadi, qo'yga boshqacha ishlatilinadi, molga boshqacha ishlatilinadi. Qo'yga xullas birga kirgani, ya'ni jaza. 3141 hadis Jabir radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La tazbahu illa musinna." Musinna suyla, ya'ni molda. Molda asl 2 yosh suyish kerak. Illa topilmasa, illa an ya'sura alaykum, agar 2 yoshga kirgan mol topilmasa, fatazbahu jaza'atan minad-dani. Qo'ydan jaza'asini suysa ham bo'ladi. Ya'ni 1 yoshga kirgan qo'ydi ham. Chunki hozir bu yerda yuqorida musinnani agar qo'y deb tafsir qilsak, to'g'ri kelmaydi yuqoridagi rivoyatga. Yuqoridagi rivoyatda o'tdi-ku, jaza joiz deb. U topilmay qolganda emas, shunda ham o'z har doim joiz jaza, ya'ni 1 yoshlik qo'y topilmay qolgandagina emas. Xo'p, 8-chi bob. Babu ma yukrahu an yudohha bihi. Qurbonlikka makruh bo'lgan hayvonlar, ya'ni ayblari.
3142 hadis Ali radıyallahu anh aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muqobala yoki mudobara hayvonlarni so'yishdan, sharqo xarqo jada hayvonlarni so'yishdan qaytardilar qurbonlikda. Nima edi bular? Muqobala degani qulog'ini oldi kesilgan degani, orqasi degani, oldi to'g'ri. Qulog'ini oldi kesilgan degani, mudabara bo'lsa qulog'ini orqasi qirqilgan. Sharqo bo'lsa qulog'i ikkiga yirtilgan. Xarqo bo'lsa qulog'i teshilgan. Jada bo'lsa burni, qulog'i, labi bir joyga kesilgan. Xullas, ana shunaqangi yarimta-yurimta kasalligi yoki kamtigi bor hayvonlarni qurbonlikka so'yilmaydi. Quloq burunlari bir joyga kesilgan hayvonlarni. 3143 hadis. Ali radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga buyurdilar, ko'z va quloqni ko'zdan kechirishimizni. Ya'ni qurbonlikka so'yilgan hayvonni ko'z quloqlariga qarash kerak. Ko'z butunmi, yo'qmi? Quloqi qirqilgan bo'lsa, yoki kar bo'lsa, yoki ko'r bo'lsa, ana shunaqa hayvonlarni so'yilmaydi. 3144 hadis. Baro ibn Azibga men aytdim dedilar. Ubayd ibn Fayruz aytibdilar. Menga aytib bering, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nimalarni qurbonliklarda qaytarganlar yoki yomon ko'rganlar. Shunda o'sha aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, qo'llar bilan mana bunday qilib ishora qildilar deb ko'rsatib beryapti roviy. Meni qo'lim lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llaridan kaltaroq deyaptilar, baro. Xullas, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llar bilan 4 raqamiga ishora qilganlar. 4 raqamiga ishora qilib, 4 xil hayvon qurbonlikka o'tmaydi deganlar. Birinchisi al-awra'ul bayyinu awaruha. Ko'zi qiyshiq g'ilay. Ochiq oydin ko'zi g'ilay, ko'zi qiyshiq hayvon. Ya'ni bunday qarasangiz, bitta ko'zi u yoqqa, bitta ko'zi bu yoqqa qarab turadi masalan. Lekin ko'rmaydi. Ana shunaqa hayvon qurbonlikka yaramaydi. Ikkinchisi al-maridatul bayyinu maraduha. Kasalligi aniq ko'rinib turgan kasal hayvon. Ya'ni bunday qarasangiz, masalan, o'lamsa bo'lib turibdi, o'laman deb. Aniq bayyin. Yaramaydi. Endi kasalmi yo'qmi, uni hali istimasin, uncha ko'rinib degan darajada shart emas, shunchidan bayyin deyilyapti. Shunday qaraganda yo'q, ya kasal ko'p turilsa hayvon yaramaydi. Uchinchisi al-arja'ul bayyinu dal'uha. Suyagi qiyshiqligi ayon bo'lib turgan cho'loq qiyshiq hayvon. Ya'ni qiyshiq bir suyagi, oyog'i bir joyi kamtik yoki cho'loq, bukri masalan, ana shunga o'xshagan hayvonlar suyagida bir kamchiligi bor. Keyingisi al-kasiratul lati la tunqi. Eligi qolmagan bir joyi singan hayvon. Ya'ni bir joyi sinib, eligi to'kilib ketgan. La tunqi degani eligi qolmagan. Yani kullas singan yani. Qola yana aytdilar ki ravi, baro. Men qulog'ida bir noqisligi bo'lishini ham yoqtirmayman dedilar. Yoki baroga aytyapti yuqoridagi ravi, Ubayd ibn Fayruz. Qulog'ida ham noqislik bo'lishini yoqtirmayman deganda aytyaptilar ki u kishi baro, nimani yoqtirmasang qilma. Uni qo'y. Lekin odamlarga birovga uni harom dema deganlar. Endi aslida yuqoridagi rivoyat bilan qo'shsak, quloqda kamchilikligi bo'lishligi ham yaxshi emas, haqiqatdan. 3142 hadisda o'tdi-ku. Bu faqat o'sha roviyning gapi emas. Hadisda ham keldi bu. Quloqda ham kamchilik bo'lmasligi yaxshi. Demak, buni Baro radhiyallohu anhu eshitmaganlar shekilli-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan. Shuning uchun ham birovga harom dema deyaptilar. Aslida yuqorida hadisda keldi-ku endi bu. Birovga ham aytamiz shuncha buni. Lekin mana shu yerda bitta foyda olinadi. Bu qurbonlik masalasida bo'lmasa ham boshqa masalalarda. Siz bir narsani, axir men aqlimga sig'mayapti, u qanday qilib bu narsa mumkin emas bo'ladi? Yoki qanday qilib bu narsa mumkin bo'ladi desangiz, ha aqlingiz sig'masa qilmang deyiladi. Lekin hech kimga chiqib olib halol harom deyishga haqqingiz yo'q. Aqlingiz sig'mayaptimi, qilmang bo'ldi, mana shu sahobiyning gapidan shu foyda olinyapti. Siz uni chiqib birovga harom deyishga haqqingiz yo'q. Sizni aqlingiz bilan o'lchanmaydi halol harom. 3145 hadis. Qotada aytadilar. Bu kishi Juray ibn Kulaybdan aytganliklarini eshitgan ekanlar. Bu kishi Ali radhiyallohu anhu dan aytganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qurbonlikda
a'dabul qarn wal uzun bo'lgan hayvonlarni qurbon qilishdan qaytardilar. Nima u a'dabul qarn? Ya'ni shoxi siniq degani. Shoxi siniq hayvon. Shoxi umuman yo'q bo'lsa o'zi tabiiy, zarar yo'q. Lekin shoxi bo'lib turib singan bo'lsa qaytarilmaydi. Va quloqi qilingan al uzun degani, quloqi qilingan hayvon. 9-chi bob. Babun man ishtara udhiyatan sahihatan fa asabaha indahu shay'un. Bir odam bir qurbonlik sotib olsa, sog'lom bo'lsa, keyin uyga olib kelgandan keyin kasal bo'lib qolsa, nima bo'ladi? Suv yuborsa bo'ladimi? Yoki boshqa olib kelish kerakmi? Olib kelishingizda sog'lom edi ya'ni. 3146-chi hadis. Muhammad ibn Qoraza al-Ansoriy Abu Sa'id al-Xudriydan aytadilar. Biz bir qo'y sotib oldik qurbonlik qilish uchun. Keyin bo'ri kelib, hali qo'yni quyrug'i bilan qulog'idan tishlab yeb ketibdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radik, uni qurbonlik qilaverishimizni buyurdilar. Demak, zarari yo'q ekan mana. Siz sog'lom olib kelsangiz, keyin olib kelib qo'yganingizdan keyin bir korxol bo'lib qolsa, qurbonlik kunda o'shani suv yuborishlikda zarari yo'q. Masalan, yiqilib tushib bir joyi sinib qoladi ko'pincha. Keyin o'shini bir yarim kun asrab o'tirsak, ertaga qurbonlik bo'ladi deydi odamlar. Ertaga suv yuborsak bo'lamiz shuni deydi. Demak, bo'lar ekan mana shu hadisga binoan. Ammo qurbonlikdan avval harom bo'lib qolish xavfi bo'lsa, uni suv yuborish kerak. Asrab o'tirilmaydi, chunki harom bo'ladi asrab o'tirilsa, lekin qurbonlikka o'tmaydi u. Boshqa suv yuboriladi. 10-chi bob. Babu man dohha bishatin an ahlihi. Kishi o'zining ahli bayti nomidan bitta qo'y so'yishi, ya'ni o'tgan darsda aytganimizdek, bitta ahli baytga bitta qurbonlik kifoya aslida. Xotinimga alohida, o'g'limga alohida, qizimga alohida deyish shart emas. Modomiki bitta oila bo'lib yashasangiz. Endi katta odam bo'lsangiz, masalan, bolalaringiz alohida o'zi xonadon qilib chiqib ketgan bo'lsa, unda mayli, bolalaringiz o'ziga alohida qilish kerak. Lekin bitta xonadon bo'lib yashalinyapti, bitta xonadonga bitta qurbonlik kifoya. 3147-chi hadis. Ato ibn Yasar aytadilar. Men Abu Ayyub al-Ansoriydan so'radim. Sizlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida qurbonlik qanaqa bo'lardi dedim. Abu Ayyub al-Ansori aytdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida kishilar o'zidan va ahli baytidan bor yo'g'i bitta qo'y so'yardi. O'zlari yerdilar, odamlarga yedirardilar. So'ngra odamlar bir-bir bilan faxrlanadigan bo'lib ketdilar. Mana sen ko'raydigandek bo'lib qolindi keyin deganlar. Ya'ni manmansirash uchun qurbonlik qiladigan bo'lib ketdi odamlar demoqchilar. Yani, xotinim nomidan, o'g'lim nomidan, qizim nomidan qilib hammasiga bittadan qurbonlik qilib faxrga aylanib ketdi bu. Rasululloh zamonida bitta qo'y so'yilardi bor yo'q deyaptilar. Endi niyatga bog'liq. Agar masalan bir joyda qurbonliklar kam bo'lsa, shu siz boyvachcha bo'lsangiz, ha odamlar bir hayitda qurbonlik yesin deb so'ysangiz bu zarari yo'q. Maqsadi shu manmansirash bo'lmasa bo'ldi. 3148-chi hadis. Sufyon Savriy bayondan uch Shabi Abu Sarihadan aytadilar. Meni ahlim jafoga undayapti meni. Men sunnat qilib yurganimdan keyin. Nima demoqchilar bu yerda? Men avval sunnatga amal qilardim, ahli oilam bo'lsa endi meni sunnatga amal qilmasdan zulmga undayapti degan. Ya'ni besunnatlikka. Maqsadlari bu yerda aytayaptilar mana. Biz avvallar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ya'ni bitta ikkita qo'y so'yib yurardik butun ahli bayt nomidan. Endi bo'lsa bizni qo'shnilarimiz bizni bahlga chiqaryapti. Ana shu yuqoridagi gaplarning maqsadlari, ya'ni meni sunnatni tark qilib jafo qilishga undayapti deganliklaridan. Ya'ni qo'ni qo'shnilar malomat qilyapti ekan u kishini. Qizg'anchiqsiz, bitta qo'y so'yasiz, shuncha qo'yingiz bor, so'ymaysizmi deb bahlga chiqarishar ekan. Ha, bu bahillikdan emas deyaptilar. Rasululloh zamonida shunaqa bittadan qo'y so'yilgan, shu sunnat. Bitta ahli baytdan bitta qo'y yetadi. Bizni bo'lsa ahlimiz qizg'anchiqqa chiqaryapti deganlar. 3-chidan mana biz haligi rivoyatlarni hozirgi zamonga tushirishga shunchidan ko'p ehtiyot bo'lishimiz kerak. Misol uchun haligi hintni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Sufyonni molidan demay olib yuvirishlikka ruxsat berdilar-ku hintga. Qizg'anchiq odam dedi. Endi shuni olib, masalan, ba'zilar
mutlaqligicha ayol kishi erini pulini nima ishlataverishligiga huquq berib qo'yadi. Bu narsa bu fasodga olib keladi aslida. Birinchidan, qarash kerak erkak o'zi haqiqatdan ham qizg'anchilik qilyaptimi? Men hozir qo'rqmay ayta olaman. Hozirgi zamondagi qiynaldim degan oila ham avvalgi zamonlardagi zodagonlardan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi zodagonlardan yaxshi yashaydi. Odamlar qiynaldim deb nima nazar tutadi hozir? Bir oydan beri go'sh yeganimiz yo'q deydi masalan. Qiynaldik deydi. Uyda deydi nondan boshqa hech narsa yo'q deydi masalan. Qiynaldik deydi. Bu narsalar u unda men pul olaverishdiki huquq bo'lmaydi har doim. Keyin so'rasa bermaydi nima o'zi? Shundan bilish kerak. So'raganda bermasa, ana shunda keyin indamay olaversa bo'ladi ayol kishi. Ha, so'rasa bersa, shundoq ham indamay olaverishlik haqqi yo'q. Chunki u o'sha so'raganda bermaydigan qizg'anchiq odamga aytilgan. Buni aytayotganimiz sababi mana bu yerda aytayaptilar-ku, baxil deydi ahlimiz bizda hozir sunnatga amal qilsak deyaptilar qarang. Qo'ni-qo'shni ahlolar bizni baxilga chiqaryapti degan. Shuda mana hozirgi zamonda shunchidan baxil deyilgan yoki qiynalib ketdi deyilgan odamlar avvalgi zamonda qarasangiz bu eng zodagonlardek yashaydi. Avvalgi zamonda zodagonlardek. 11-bob. Babu man arada an yudahhiya fala ya'khudh fil ashri min sha'rihi va athfarihi. Bir kishi qurbonlik qilishni istasa 10 kunlik kirgach, ya'ni Zulhijjaning 10 kuni tuklari va tirnoqlaridan olmasin. Ya'ni garchi ihromga kirmagan bo'lsa-da, o'sha ihromga kirgan kishiga bir taqlid tarzida deyilgan, tuklarini va tirnoqlarini olmasligi sunnat. Zulhijjaning 10 kuni kirgandan keyin, ya'ni hilolni ko'rilgandan keyin, to qurbonligini so'yguncha. Hojilar shuning uchun olmaydi-da, ya'ni ular ham shunga o'xshaydi bu ham. Buni hikmatda ba'zilar aytadiki, u qurbonlik qilganda uni butun jasadidagi gunohlarga kafforat bo'ladi qurbonlik. O'shanda ko'proqga kafforat bo'lsin qurbonlik. O'sha sochlari, tuklari, tirnoqlari o'zida tursa ko'proq qismiga kafforat bo'ladi deydi. Bu ham bir hikmat haqiqatdan. 3149 hadis. Ummu Salama radhiyallohu anhadan mu'minin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره ولا بشره شيئاً. Agar 10 kunlik kirsa, birlarining qurbonlik qilishni istasa, tuklari va terilaridan biror narsa olmasin. Buni aksar ulamolar sunnat degan. Ba'zi ulamolar vojib degan. Lekin olib qo'ysa hech qanaqangi ihromdagidek kafforat yo'q. Masalan, ihromni paytida sochlar tirnoqlarni olib qo'ysangiz, qo'y so'yib berish kerak yo'q qurbonlik uchun kafforat bor. Lekin bunda kafforat yo'q. Afzal olmaslik kerak. Endi shu hadisdan Imom Shofiy qurbonlikni sunnatligiga dalil olganlar. Ajib bir istidlol. Qayerdan dalil chiqadi qurbonlik sunnatligiga buni desangiz, birlaring qurbonlik qilishni istasa, deyaptilar-ku Rasululloh hadisda. Tuklaridan, sochlaridan olmasin deyaptilar. Demak, qurbonlikni istasa qilar ekan odam, istamasa qilar ekan deb dalil olganlar Imom Shofiy sunnatligiga. Lekin bu dalil dalil bo'lmaydi Alloh alam qurbonlikni sunnatligiga, vojib emasligiga. Qurbonlik zohir qavlda qodir bo'lgan kishiga vojibdek. Bu gapga esa Imom Shofiyning gaplariga javob, birlaring istasa deyilgandan maqsad bu farzga ham ishlatiladi. Masalan, Alloh oyatda namoz o'qishni istasanglar tahorat qilinglar degan. Endi namoz o'qish ham sunnatmi? Bu namoz o'qishni istasanglar tahorat qilinglar degandan maqsad namoz o'qish farz, lekin shuni bajarish vaqti kelsa degani. Demak, bir ishni qilishni istasangiz degani sunnat degani chiqavermaydi, istasang qil, istasang qilma degan narsa. Misol uchun haj qilishni istasangiz ihrom bog'ling deyiladi. Bo'lgan haj sunnat degani emas-ku. Ya'ni hajiz haj bo'lish uchun shunday qiling degani. Vaqti kelganda. Bu ham shunga o'xshaydi. Qurbonlik qilishni istasang degani, ya'ni qodir bo'lsang degani, qurbonlik qilishga. Tirnoqlaringni, tuklaringni olma deyaptilar. Bundan sunnatlikka dalil chiqmaydi. Qurbonlik zohirdan qodir bo'lgan insonga vojib.
Yana Musalama onamizdan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ida dakhalal ashru wa arada ahadukum an yudahhiya fala yamassanna min sha'rihi wala basharihi shay'an." Yo'q shu ma'noda. Agar 10 kunlik kirsa, birlarining qurbonlik qilishni istasa, tuklari va terilaridan biror narsaga teginmasin dedilar. 3150-chi hadis. Ummu Salama radhiyallohu anha aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man ra'a minkum hilala zil hijja farada an yudahhiya fala yaqrabanna lahu sha'ran wala zufran." Birlaring agar Zulhijjaning hilolini ko'rsa, agar qurbonlik qilishni istagan bo'lsa, endi tukiga va tirnoqlariga yaqinlashmasin deganlar. Teginmasin, ya'ni. Mana qachondan boshlanadi? Ko'pchilik savol beradi. "Ye, dedi, Zulhijja kiribdi, bugun mana birinchi kun ekan. Endi tirnog'imni hozir olsam bo'ladimi?" deydi. "Yo'q. Shu Zulhijjani hiloli ko'rindimi shomdan keyin, ya'ni. Bu Shavvolni Zulqa'dani oxirida bo'ladi-da endi, ya'ni. Zulqa'dani. Hiloli ko'rindimi Zulhijjani shomdan keyin bo'ldi shu bilan. Olish mumkin emas. Shu uchun ham musulmon inson shar'iy oylarga o'zi e'tiborli bo'lish kerak. Kiryaptimi, chiqyaptimi? Hozir odamlar yanvar, fevral bilan o'rganib qolgan. Aslida o'rganish kerak. Shar'iy oylarni kuzatishda kirdimi, chiqdimi? Bu uchun bu sababi chunki bunga mana shunaqa ahkomlar bog'lanadi. Oq kunlar ro'zalari bog'lanadi. Shuning uchun mana uni g'ofil bo'lib o'tkazib yormaslik uchun kuzatishni o'rganish kerak. O'n ikkinchi bob. Babun nahyi an zabhil udhiyati qabla salat. Qurbonlikni namozdan avval suyishdan qaytarilgani. Ya'ni hayitni o'zingiz o'qib kelmaguningizcha suyishingiz mumkin emas. Masjidda o'qildi degani u bo'ldi degani emas, siz o'qishingiz kerak. Ko'pchilik aytadimi, "Ha, palon masjidlarda o'qidi-ku" deydi. Yo'q, siz o'zingiz o'qib kelib, o'zingiz qurbonligingizni suyishingiz kerak. Biroq masjidlarda o'qilingani u bo'ldi degani emas. O'z navbatda hamma masjidda o'qib bo'lishini kutib turish ham shart emas. Siz o'zingiz o'qib bo'ldingizmi? Hali boshqa masjidlarda o'qib bo'linmagan bo'lsa ham suyaverasiz. 3151-chi hadis. Anas ibn Malikdan. Bir odam qurbonlik kunida namozdan avval suyib qo'ydi hayvonini. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga uni qaytadan suyishlikni buyurgan ekanlar. Demak, joiz emas. O'shunchaki sadaqa bo'ladi endi. Birinchisi, ya'ni. Mana shu ham qarang. Qaytadan suyishni buyurdi deganliklari ham dalilki, qurbonlik vojib qodir bo'lgan insonga. Aks holda bir sunnat narsani, "Ha, endi sunnat bo'ldi, bo'laveradi, boshqanday qilmad" deb qo'yadilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shu darajada ta'kidli ekanki, yo'q, o'tmaydi, boshqadan qildiyaptilar. 3152-chi hadis. Jundub al-Bajali radhiyallohu anhu dan. U kishi aytadilar: "Men Idul Azhoga hozir bo'ldim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan. Bir odamlar namozdan avval suv qo'ydilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Kim sizlardan namozdan avval suv qo'ygan bo'lsa, hayitdan avval qaytadan suysin" dedilar. "Va kim suymagan bo'lsa, Allohning ismi bilan suyaversin" dedilar. Ya'ni bismillah deb suyaversin dedilar. 3153-chi hadis. Uvaymir ibn Ashqor aytadilar. U kishi namozdan avval suyib qo'ygan ekanlar, keyin shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga zikr qilganlarida, "A'id udhiyatak" deganlar u kishiga. Qaytadan qil qurbonligini dedilar. 3154-chi hadis ham shu ma'noda. Abu Zayd al-Ansori aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansorlar hovlilaridan bir hovli oldidan o'tdilar. Ya'ni bu hayitga ketishdan avval bo'lyapti, hayitga ketishlaridan avval. Shunda hovlidan hid topdilar. Kuygan hid kelyapti. Hali kala kuydirilyapti, ya'ni qo'y so'yilib, o'zi qozonga bosilgan. Kala kuydirilyapti. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Man haza allazi zabah" dedilar. Birdaniga bildilar-da, kim suyni qo'ydi dedilar. Shunda bir kishi chiqdi bizdan, aytdiki, "Men ya Rasululloh" dedi. "Namoz o'qishdan avval ahlim qo'shnilarimga bir ovqat yediray debman-da, suyibman" dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytadan suyishni buyurdilar. Aytdilarki, "La valloh allazi la ilaha illa huwa" haligi odam aytdi. Yani, "Ma indi illa jazaun aw hamlun min ad-da'ni qala izbahha walan tujziya jazaatun an ahadin ba'daka." Rasululloh haligiga qaytib suydiganlaridan keyin haligi odam, "Yo'q, ya Rasululloh, boshqa" dedi.
Undan o'ziga iloh yo'q bo'lgan zot Allohga qasamki, boshqa narsam yo'q menda. Bir jazaa bor menda. Ya'ni yosh bolachasi. Qo'y ichkini. 6 oyligiga ham bormaganda endi u. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'yurdilar. Lekin sendan keyin biror kishiga o'tmaydi u jazaa deganlar. Yana hali 6 oyligi kichkinasi o'shandan. 1 yosh bo'lish kerak dedik-ku. O'shandan tepasi bo'lish kerak. Bu endi bu kishi bilmay qo'yganligi uchun mayli sen so'y boshqaga o'tmaydi deganlar. Endi bu yerda mana jazaa qo'yga ishlatildi deyapti. O'sha jazaa qo'y shunga so'yur deyaptilar. O'zi menda bu narsadan to'liq xabarim yo'q endi qo'y boqib boshqa masalalarga qo'y boqarlar o'zi biladi-yu qo'yni o'zi yoshi necha oylik bilan o'lchanadi men bunaqa tafsilotdan xabarim yo'q. 6 oylik birga kirdi deyiladi deydi. Yana molda boshqacha aytishadi. O'sha xullas cho'ponlar o'zi yaxshi biladi necha yoshligi birga kirgan necha yoshligi jazaa deyiladi. 13-chi bob Babu man zabaha uzhiyatahu biyadi. Kishi qurbonligini qo'li bilan so'yishligi. Ya'ni o'zi so'ygan yaxshi, o'zi so'ysa inson. 3155-chi hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim. Qurbonliklarini o'z qo'llari bilan so'ydilar, oyoqlarini bo'yniga bosib. Aytdik o'tgan darsda bu uni azob berish emas. Balki aksincha tezroq qon chiqib o'ladi shunday qilib bosib so'yinsa. Aslida o'zi qo'ydi, bu boshqanimi, o'zi so'yish o'zi eng unga azob bermay uni o'ldirish ko'rinishdan bunday yomonga o'xshagani bilan. Misol mo'g'ullar Chingizxon yasoq yozgan paytida konstitutsiyasini yani. O'zlaricha hayvonlar so'yishga rahmi kelib, kim bir hayvonni so'ysa, o'zi ham o'shunga o'xshab so'yiladi deb qonun chiqargan. Shafqatsizlik bo'lgan. Nima qilish kerak ekan desa, yuragiga hanjar tiqib o'ldirish kerak hayvonni degan. Cho'chqalarni shuna qilib o'ldiradi, hargacha qarasangiz, Xitoylar shularni. Endi bu osonmikan? Aksincha bu battar qiyin yuragiga hanjar tiqib o'ldirish uni. Eng oson o'ldirish u so'yib o'ldirish. Chunki shunday qon chiqqandan xushdan ketadi o'zi hayvon. U xirillagani, boshqa qilgani tabiiy u. Joni uni xirillaveradi, lekin sezmaydi uni. Xullas mana o'shanga oson bo'lish uchun bosib oyoqlari bilan, qo'llari bilan o'zlarini so'yganlar. Mana shu sunnat, demak, o'z so'yishlik odam. 3156-chi hadis. Abdurrahman ibn Sa'd ibn Ammar ibn Sa'd Muazzin Rasulullah sallallahu alayhi vasallam aytadilar, otalardan, bobolardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana ko'rganlar kishi qurbonliklarini Zuqoq degan tarafda, ya'ni yo'lni nomi bu, Banu Zurayq yo'lini. O'sha yerda qo'ylarni o'zlari so'yganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llarida pichoq bilan. Endi qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmatan lil alamin, to'g'rimi? Olamlarga rahmat uchun, faqat insonlar mu'minlarga emas. Demak, rahmatan lil alamin bo'lingan taqdirda ham gohida bir narsani so'yish kerak, so'yish kerak qarang. Bu rahmdillik ketmaydi unda. So'yiladigan narsa so'yilish kerak. Hayvon bo'ladimi, odam bo'ladimi? O'ldirganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odam so'ymaganlar, to'g'ri o'ldirganlar. Ba'zilar hali chumoliga ham azob bermaydi deb maqtaydi-yu, shuni aytyapmiz-da, chumoliga ham azob bermaslik madh emas hech qachon. O'rnida-da, ya'ni. 14-bob. Va bu juludil adohi. Qurbonliklar terilari haqida. Ya'ni nima qilish kerak uni? 3157-chi hadis. Mujohid xabar qiladilar, Abdurrahmon ibn Abu Layla xabar qiladilar, Ali ibn Abu Talib xabar qiladilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu ga buyurgan ekanlar, tuyalarni taqsimlashlikdi. Go'shini yu terisini uning ustidagi tuyalarni ustidagi latta puttalarigacha, yopinchiqlarigacha hammasini miskinlarga taqsimlashlikni buyurganlar. Demak, men terisini ham, hali arqoni bo'lsa arqonni ham sinab qo'yish kerak qurbonlikda. Tuyalarni ustiga avvalgi zamonlarda yopinchiqlar yopib yurishgan, o'sha yopinchiqlarigacha qo'shib terilariga qo'shib hammasini sadaqa qilyaptilar. Pishiqlik qilmaslik kerak-da, xullas ba'zilar ana shuni olib qol, buni olib qol deb shunaqa pishiqlik qiladi-yu. Olib qolsangiz, olib qolmayapsiz shuni biling.
Yani nima degani, olib qolsangiz olib qolmayapsiz. Olib qolsangiz oxiratingizdan olib qolmayapsiz, olib qolyapsiz. Olib qolmayapsiz degani bu, ya'ni. Dunyoyingizda qolib ketadi u. Olib qolmasangiz qoladi hammasi. Sadaqa qilib olsangiz. Haligi qo'ydi qayerda qoldi deganlarki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yelkasi qoldi, hammasi ketdi deganda, hammasi qolibdi, yelkasi qolib ketibdi deganlar. Ya'ni sadaqa qilgani qoladi insonga. Olib qolgani ketadi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam terisigacha, ustidagi latta puttasigacha tuyalarni sadaqa qilishga buyurganlar. Bu ya'ni nechta tuya bo'lgan? 100 ta tuya bo'lgan. Olmish uchtasini o'z qo'llari bilan so'ydilar-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qolganini Ali roziyallohu anhu so'ydilar. Ana shularni hammasini miskinlarga tarqatib yuborishlikni buyurganlar. Ana 15-chisi bob, keyin o'zi ham yeyishlik haqida kelyapti. Babul akli min luhumil adohi. Qurbonliklar go'shtlaridan yeyishi kishi o'zi ham. 3158-chi hadis Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu'dan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har bitta tuyadan, yuqoridagi 100 ta tuyadan bir parchadan go'sht olinishligini buyurganlar. Ularni bitta qozonga solingan, keyin shu go'shtlardan yeganlar odamlar va churvasidan ichganlar. Demak, masalan 4 ta 5 ta qurbonlik qilsangiz, sunnat har biridan bir parchadan olib qolishingiz. O'zingiz ahli baytga yedirishingiz uchun. Shularni mana qozonga solib, shurva qilib ichilinyapti. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob, 16-chi bob qurbonlik go'shtlarini saqlab qo'yish hukmi haqida ekan. 3159-chi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz. Allohu a'lam.